Bugungi обзор imizda bolajonlarimiz uchun ajoyib bo'lgan электронный люлька miz bo'ladi. Bu elektron люлька mizni Ining Baby brendi ishlab chiqariladi. Yonlari спальный кровать iga bemalol yonma-yon qilib ishlatsanglar bo'ladi, ochiladi. И манеж holatida ham bemalol foydalanaverasizlar. Xo'p, sifati juda ham zo'r, taymerlari bor, o'zini Bluetooth'lari bor. Komplektidan o'zini pultlarigacha chiqadi. Pultlari bo'ladi, simlari bo'ladi. Xo'p, funksiyasi ishlashi 5 xil скорость i bo'ladi, taymeri, Bluetooth'i, o'zini muzikalarigacha bor. Ballonlari ham bor. Ballonlarni bemalol yurg'izib, xonadan xonaga olib chiqishinglarga juda ham oson, yumshoq yuradi. Xo'p, регулировка lari bor, o'zini bo'ylarini moslab, спальный кровать iga ham yonma-yon qilib ishlatib turasizlar. Baland past qilib. Knopkasi shundoq bossasizlar, mana tushishlari. Mana tushishlari ko'rayotgan bo'lsanglar juda ham oson. Xo'p, bo'ylar регулировка bo'ladi, bemalol ishlatib turasizlar. Ranglari bor, o'g'il bola, qiz bolaga ranglarini ham to'g'irlab qilib beramiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini 1 million 100 ming so'm qilib qo'yganmiz. Murojaat qilaverasizlar. Butun O'zbekiston bo'ylab доставка miz ham mavjud, ishonchli va tez yetkazib beramiz.